Azizlar, ayni fursat mehmonxonamiz mehmonlar bilan to'lib toshgan. Chindan ham omon-omon dasturning bag'ri keng. Biz bir qancha mehmonlarimizni ushbu studiyaga sig'dirdik va ulardan shu qadar ulkan energiyani qabul qilish arafasidamiz. Albatta. Studiyamizda xalqimiz suygan ijodkor, kino va teatr aktyori, O'zbek milliy akademik drama teatrining zabardast ijodkori, O'zbekiston xalq artisti, professor Erkin Komilov hamda ularning munosib shogirdlari, O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat instituti drama va kino aktyorligi yo'nalishi 3-bosqich talabalari. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bizga xush kelibsiz. Dasturimizga xush ko'rdik. Rahmat. Ustoz yaxshimisiz? Allohga shukr. Shogirdlar yaxshimi? Yaxshi. Ular sizni qiynab qo'yishmayaptimi? Yo'q. O'sha etapdan o'tdim-ku. Ha, qiyinchilik ortda qoldi. Spektakl topshirildi. Albatta, juda ham xursand bo'ldik sizlarni ko'rib turganimizdan. Shohatmiz ustozni yonlarida bo'lish, ularni o'sha ijodiy olamlardan bahramand bo'lish va albatta ularni talabasiga aylanish ham har kimga nasib etmagan, bu juda katta faxr. Bir necha kun avval san'at va madaniyat oliygohining sahnasida mana shu talabalarimizni ijrosida diplom ishi topshirildi. Ya'ni Tog'ay Murodning Oydinda yurgan odamlar asarini sahnalashtirdingiz. Sahnalashtirdim. Ustoz, nega aynan bunday asar tanlandi? Kelishilgan holatdami yo o'zingiz taklif berdingizmi, talabalardan chiqdimi? Endi asar olishdan avval talabalarning kuch-quvvatiga albatta qaraladi. Inson hayotida eng qimmatli narsa bu qadr ekan. Qadr. Albatta endi kuch ma'nosida sabr ekan. Peshonamizga yozilgani bu taqdir ekan. Mana 7 yil bo'pti peshonamizga shu taqdir yozilgan ekan. 7 yildan beri sabr bilan dars berib kelyapmiz. Men o'zim maqtashlamas, albatta bu yerda ana assistentim bor, Go'zal Rashidova degan. U hayotda ham go'zal qiz, tabiati ham go'zal, xo'sh, o'qish berishi ham go'zal, talabalar bilan muomalasi ham go'zal. Hali nega go'zalni o'zlari yo'q? Go'zal o'zlari go'zal bo'lgani uchun kinoga tayyor. Qizg'andik deng, qizg'andik deng. Samarqandga ketib qopti. Demak, syomkadalar. Syomkadalar, ha. Endi qarangki, mana bugungi kunda endi kirib, mana men o'zim go'zal bilan o'zim maqtamoqchi emasman, lekin o'sha Tog'ay Murodda asarni ko'rgan har bir institut rektoridan tortib katta o'qituvchisigacha hamma og'zidan bol tomib maqtayapti. Bu Geroyda o'ynadi, Ulug'bek kumush Gerayinani o'ynadi. Har bittalarida juda katta mas'uliyat bor mashlarni o'tirganlarda. Endi esa Ulug'bek va Kumushdan ham taassurotlarini eshitsak. Ulug'bek qanday kechdi jarayonlar? Avvalambor assalomu alaykum Rustam aka. Ko'rsatuvga taklif uchun rahmat alohida. Taassurotlar birinchi boshlanishidan olsam, bu Oydinda yurgan odamlar asari tanlaganida men shu bosh rol qoplon obraziga menda xohish bo'lmagan. Nega? Biz bu asarni o'qiganimizda bilganmizki, qoplonning dardi juda ham og'ir. Men sal hayiqish deydimi, qo'rqish deydimi, men torta olmayman, o'yna olmayman deb o'ylaganman. Chitka jarayonlari boshlanishidan oldin kursda o'zaro qoplon obraziga kasting e'lon qildilar. Bu orasida men bor edim va kursdoshlarim Doston hamda Doniyor ham bor edi. Doston bilan Doniyor bu yerda yo'q-a? Yo, Doniyor bor. A, Doniyor bor. Meni ijroim bularga ma'qul kelgani uchun qoplon obraziga tasdiqlandim. Keyin sekin-sekin chitka jarayonlari, repetitsiya jarayonlarini parcha-parcha qilib ishlash jarayonlari boshlandi va bugungi kunga yetib keldi. Bugungi kunga yetib keldi. Muborak bo'lsin. Bu boshlanishi bo'lsin Ulug'bek. Bir qancha katta sahna asarlarida, ekran asarlarida sizning ijroingizni kutib qolamiz. Rahmat. Kumush, hayajonlar bordir? Ha. Ha. Yo'q, hayajon yo'q ekan. Ha, dan keyin tushundik, hayajon qay darajada ekanligini. Yo'q ekan. Yo'q, menda har doim hayajon bor. Avvalambor assalomu alaykum.
taklif uchun rahmat. Oymon Morolini men o'zi oldindan yoqtirardim. Shu san'at kollejida o'qiganimda ham har doim o'sha rolni baribir qachondir o'ynayman deb har doim o'zimni ich-ichimdan xohlab kelganman. Ha, o'sha osmondagi oysizsiz. Shunaqa. Xullas shunaqa, keyin bu asar shu parchadan boshlangan. Atrofga topshiramiz. Bu ikkinchi kursni oxirida parcha topshirganmiz. Men bilan Shirin o'ynaganmiz. Keyin o'shandan uji xohlashni boshlaganman. To'liq holatda o'ynashni? Ha, to'liq o'ynashni. Chunki menga shunaqa dramalarni o'ynash ko'proq yoqadi komediyadan ko'ra. Juda ham xohlaganman, lekin xohlaganim faqat yetmagan çünkü bu rol qiyinligini men spektakl olinganidan keyin yaxshilab angladim. Bu narsa boshidan o'tganlar biladi. O'tmaganlar uchun juda ham qiyin. Juda qiyin, juda qiyin. Ustoz, ayniqsa o'sha tug'ilmagan norasidalar bilan muloqot bu talabalarga og'irmasmidi? Oldindan sizda shunaqa bir fikrlar o'tdimi? Chunki boshiga tushmagan hali bilishmaydi, his qilishmaydi. Bunga qay darajada ishondingiz oldindan? Farzand dedi, tug'ilding. Oila quvonchga to'ldi. Xonaga yoqildi yorug' shamchiroq, yuzingga lablardan ilk bo'sa qo'ndi, ko'ngil armonlari chekindi yiroq. Shu qadar azizsan, shirinsan farzand, tez kunda ulg'ayib, voyaga yetib, otayni suyangan tog'i bo'lbutam, xazonni bilmasin umring hech qachon onangni ishongan bog'i bo'lbutam dedi. Bu otani gapi bor. Ey yaratgan egam dedi. Nega bunaqa qilib yaratding? Axir men erkak edim-ku dedi. Bular bilan ishlayotgan paytlarimda ham baribir aktyorda ham, aktrisada ham Tog'oy Murod o'zi kuchli dramaturg, kuchli yozuvchi deb bilaman. Chunki dard borda. Har bitta so'zlarda dard bor. Dard. Nega dedi buna qilib yaratding dedi. Axir dedi o'lganimda dedi qora ton kiyib chorsi baylab turadigan farzandim bo'lmasa xohlayman. Nega dedi onan buna qilib yaratding dedi. Voy onam deydigan bola bilmadi. Mashaqa joylar bor. Endi hozir mana hozir gapirib mana o'zingiz to'lqinlandingiz. O'zim to'lqinlanib ketyapman. Yigit va qizning aytishuvi bor edi. Aynan qo'yilgan sahna asarida shuni hozir ijro etib bersa juda xursand bo'lardik. O'tir. Gapir. O'zi gapirsin. Yo'q. Sen gapir. O'zi gapirsin-da. Nimani gapiray? O'zimizning oqshomlardan gapirsin. Qirdagi bug'doy o'rimidan gapirsin? Yo'q. Sen gapir. Qirdan qaytib, zardolilar ostida oyoq ilganimizni, keyin men senga zardoli terib berganimni gapir. O'zi gapirsin. Qo'llari zardoli shoxida-yu, ko'zlari menda ekanini. Sen gapir. Shamol ro'molingni uchirganida, ro'molingni olib kelib berganimni gapir. O'zi gapirsin. Ro'molga uzatgan bilagimni mahkam ushlab olib, yig'layman desam-da, qo'yib yubormaganini. Sen gapir. Bilagingni ushlaganimni uyalmay, netmay yangangga aytib berganingni gapir. O'zi gapirsin. Aytdim deganimga ishonib, yangamdan qochib yurganini. Shoshma. Hali sen aytmaganmiding? Aslo. Obbo seni. Men bo'lsam yangangni yuzlariga qanday qarayman deb yuribman a? Nimani o'ylab qoldingiz? O'zimizning oqshomlarni. Zubaydanichi? Zubaydani? Sen noto'g'ri xayollarga borma. Zubaydani o'ylaganim chin. U da sen emasding. Xumorni o'ylaganim chin. U da sen emasding. Boshqasini o'ylaganim chin. U da
sen bo'lding. Shu gaplari chinmi? Chin. Unday bo'lsa, men sizga tan berdim. Jantan berdi. Doniyor qalay kechdi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Taklif uchun katta rahmat. Shu ichimdan o'tganini hozir qanday aytsam ekan? Aytoring, boricha ayting. Shu kursdoshim Ulug'bek aytganidek, boshida Ulug'bekka ki menga yuklatilgan bu narsa. Qisqa ustozimiz, katta o'qituvchi Go'zal Rashidova kichkina parchalardan olib kelasizlar. Ko'rsatasizlar kimsini kimda yaxshi chiqsa, o'sha tortadi degan. Biz o'zi Ulug'bek bilan bitta xonadonda turamiz-da, o'zi ikkalamiz bitta joyda yashaymiz. Keyin xonadonda chiqib talashishlar davom etmadimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Ulug'bek bu shiram uni oqibati emasmi? Uni oqibatlari uyda. Keyin uyga kelganmiz, hali parchani olib bormadik. O'sha kunning o'zida ikkalamizda ham qo'rquv bo'lib qolganda, bu mas'uliyatni qanday olib chiqamiz? To'g'risini aytsak, bir-birimizga tashlashib boshlaganmiz. Ulug', bu sog'lom raqobat bo'lishi kerak. Ulug', sen olib chiqa borasanmi yo shuni deganmiz. Qo'rquvdan. Mas'uliyat kuchliligini bilganmizda. Bu aytgan, "Xo'p, harakat qilib ko'raylik, balki bo'lar, senda ham bo'ladi." degan, "Xo'p" deb ertasi kuni ikkalamiz ham tayyormiz deb borganmiz. Ulug'bekka "Men ham tayyorman, olib chiqaman" deganmi. Ulug' birinchi sen ko'rsat dedim. O'zim qo'rqayapman-da, chunki o'zimga ishonmayapman, to'g'risi. Keyin Ulug' ko'rsatdi, keyin Go'zal opa, "Doniyor, endi sen navbating" ko'rsatdi dedi. Ulug'bek meni kutib turibdi-da chiqishimni. "Ustoz, men tayyorlanmadim" deyapman. "Tayyorlanmadim" deb qo'rqayapman, nima mas'uliyatni bo'ynimga olishdi, to'g'risi. Mana ko'rdik, Xudoga shukr, yuzimiz yorug' bo'ldi. Bitta narsani tushundim, topshirganimizdan keyin harakat qilsa bo'lar ekan hamma narsa. Yana bir qiziqtirgan masala, xo'p, bosh qahramon nasib etmadi. Qaysi rolni ijro etdingiz spektaklda? Ulug'bekda o'zi ommaviy sahnalarda ko'p chiqish qildim. Boshida to'y sahnasida qo'shnilari bo'ldik, misol uchun o'zini o'rtoqlari aytishuv qildik boshida, mana qizimiz Zarnigor bilan boshida aytishuvimiz bo'ldi. Aytishuvni eshitamizmi? Voh voh to'ram tortmang jamalagimni, voh voh to'ram tortmang jamalagimni, bekora tortasiz zakko kelimni, bekora tortasiz zakko kelimni. Boshingdagi ro'molingni olayin, ayvoningga fonus yoqib boroyin. Boshingdagi ro'molingni olayin, ayvoningga fonus yoqib boroyin. Ayvoningga fonus yoqib borganda yonginangda yoring bo'lib qolayin. Ayvoningga fonus yoqib borganda yonginangda ering bo'lib qolayin. Darrov maqsadga o'tib keta qoldingiz. Dangalda bular. Bular dangal kiyojorada bu. Ta'kidlab o'tishganda menga 3ta rol berilgan. Ana shu 3ta roldan o'zimni eng sevgan, eng maza qilib o'ynagan rollarim bu albatta Folbin roli. Chunki bu rolni men 2-chi kursni boshida atrifga topshirganimizda o'ynaganman. Shohsta bilan birgalikda Oymomoni o'ynaganman, Folbinni o'ynaganman. Ana undan keyin Kumush bilan Qimmat momoni o'ynadim. Deyarli hamma rolni o'ynab chiqqanman bu spektaklda. U bilan Qimmat momoni o'ynagandan so'ng spektaklda men oldimga 2ta rolni tanlash qo'yildi. Folbin yoki Qimmat momo. Men albatta Folbinni tanladim, chunki u men uchun chunki o'zim Folbinman deydi. O'zimni ichimdagi manera deydi, men xarakter, men Folbin bo'lgani uchun men Folbinni tanlaganman. Undan keyin Shohstaga Qimmat momo berildi. Lekin u men onani o'ynayman dedi. Onani oldi. Onani o'ynab ishlash jarayonimizda spektaklga 4 kun qolganda shunaqa gap bor, bu meni shaxsiy fikrim. Rol masalan aktyor rol tanlamaydi. Rol aktyorni tanlaydi. Shohstaga ona rolimiz ham, Qimmat rolimiz ham tushmagan, chunki bu o'zi Oymomoyda hayotdan
maneralari, xarakteri Oy momo. Shuning uchun agarda ikkita seans qilganimizda edi, u Oy momoni albatta o'ynardi. Ba'zi shunaqada harakat qilasiz, baribir natija, nasib degan narsa bor. Fikringizni bilmoqchi edik. Assalomu alaykum hammaga. Menga birinchi ona roli berilganda men buni bir oy ishladim. Yashirmayman, buni hamma kursdoshlarimiz biladi. Shu nasib ekan, qaysidir tomonlama yo menga tushmadi, yoki men yaxshi ijro etmay olmadim. Juda erta ekan qabul qilishgadi. Yo, qaysidir ma'noda u tajriba bilan ham bog'liq, baribir boshdan kechirilgan narsalar yoki bo'lmasa tabiatan o'zimizga yaqinroq, moyilroq narsalarimizni yaxshiroq ijro etamiz. Shunaqa. Menimcha ona roli men tabiatimga tushmadi. Keyin ona bo'lganingizda tushunib olasiz bu tajribalarni. Yillar kerak demak shaxsda. Bu ona rolini ko'proq shu 3 yil davomida Shirin shunaqa rollarni ko'p o'ynagani uchun bunga tushadi. Buni butun kurs ham bilardi. Keyin kurs bilan kelishgan holatda spektaklimiz zo'r chiqsin, har bitta chiqayotgan kartinalari deb Shiringa berdik. Bu ham martlik aslida. Spektaklimizda uzumzor sahnasi bor. Ustoz o'zingiz ayting, kulishni qanaqa qildi? Shunaqa kulib yer, yetarli bo'ldi. Natijada bo'lgan jonli, jonli ijroda kulib beradilar hozir. Menga qarab, nima deydi deng? Nima deydi o'rgilay? Beri kel. Kel. Voy. Voy. Kulgu uyg'otuvchi kulgi. Assalomu alaykum hammada. Otani o'ynagan. Haqiqatan ham sahna ortidagi spektakl eng nima deydi u aktyorni tayyorlab beradi. Tayyorlab beradigan spektakl bu sahna ortidagi spektakl hisoblanadi. Otangga rahmat. Ota obraziga keladigan bo'lsak, juda kuzatganman, juda qiynalganman. O'zimiz tarafda Shirin bozorcha degan joy bor. Bitta sotuvchi Buxorolikmisiz? Kuzatganman, yo'q. Samarqandlik. Samarqandlik. Ha, albatta. Kuzatganman, Qo'yliqda turar ekanlar. Qo'yliqgacha 3 kun tinmasdan kuzatganman. Haqiqatan ham aktyor tug'iladi, unda 1% talant bo'lar ekan. 99% mehnat bilan o'zi obrazini chiqarib olar ekan. Hali qarg'ish sahnam bor, qarg'agandan keyin o'zimni etlarim junjikib ketardi. Sahnaga chiqqandan keyin chiqib ketishim qiyin bo'lardi bu narsadan. Hatto ulug'dan kelib kechirim so'rardim. Uzr Ulug'bek, men seni qarg'ayapman. Xohlaganim yo'q bu narsani deb turib. Shunaqa joylari bo'lgan. Albatta, rostmana his qilib, lekin haqiqatan ham aktyor qila olmayman deyish kerak emas. Qila olaman. O'zim ustimda ishlayman. Va o'sha narsa mendan chiqadi desak, mehnat orqali, ishonch orqali. Faqat bir kishi gapirmadi-da shu safda. Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Xush kelibsiz. Bilmadim, men kursda eng kichkinasiman-da. Kelgan, shuncha gapirmay o'tirgandirman balki. Yoshim kichkinaligi, ko'rinishim kichkinaligi o'zim bilaman, Qoplonni o'sha asarda o'qiganimda Qoplon qanaqa ta'riflangan. Meni yoshim to'g'ri kelmaganligi uchun shu o'zim. Lekin istisnolar bo'lishi mumkin. Lekin ichimdan o'ynayman. Sahna ortidan turib, har bitta rolni ijro qilib chiqqan odam kuzatgan bo'lsa kerak, kursdoshlarim shu burchakda o'tirib yig'lasam, agar yig'lamadib meni kelib ovutishadi. Endi kichkinaligim uchun bilaman. Kenjalik. Ustoz, umringiz uzoq bo'lsin. Hamisha yoshlar sizdan o'rganishda davom etsin. Va bugungi studiyamizda sizni ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Rahmat. Xush kelibsiz. Salomat bo'linglar.